Dehli Hindistonning Jama masjid esa Dehlining yuragi bo'lib kelgan. Bu Hindistondagi eng yirik masjidlardan biri hisoblanadi. Uni 17-asrda Boburiy hukmdorlardan bo'lgan Shohjahon bunyod ettirgan. Bilasiz, Janubiy Osiyoda barcha masjidlarda ham ayollar kirib ibodat qilishlariga izin berilmaydi, ammo aynan mana shu masjidda ayollar jamoat bilan birga namoz o'qishlari mumkin. Masjid Dargoh Asar Sharif muborak buyumlar saqlanadigan joy ham deb ataladi. Dargoh vasisi Said Zuhur Husayni ushbu buyumlar Ahli Baytga tegishli ekanini aytadi. This is part of the Holy Quran. Mana bu muqaddas Qur'onning bir parchasi. Hazrat Ali payg'ambarimizning kuyovlari davrida yozilgan. Ushbu Qur'on nusxasi kiyik terisiga kufi yozuv uslubida bitilgan. Bu asl nusxa. Uning yozilganiga 1400 yil bo'ldi. Uning boshqa parchalari butun dunyoga sochilib ketgan. Ayrim qismlari Turkiyadagi Topkapi muzeyida saqlanadi. Some in Istanbul Topkapi Museum. This is half of the Holy Quran. Mana bu muqaddas Qur'onning yarmi. Bu Imom Hasan ko'chirgan nusxa. Uslub ayni kufi yozuv uslubi. Buning ham yarmi Istanbuldagi Topkapi muzeyida, yarmi shu yerda. Half of it is in Istanbul Topkapi Museum. And half is here. The hair of Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bu esa payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning mo'ylari. Mo'yin muborakning bittasi Istanbuldagi Topkapi saroyida. Ikkitasi Hindistonda, ya'ni biri Kashmirda, yana biri mening qo'limdagi. One in Istanbul Topkapi Museum, two in India, one in Kashmir and one I'm holding. Bu nima? Bu mum. Mumda turibdi. Sandal of Prophet Muhammad sallallohu alayhi vasallam. The shoe of Prophet. Mana bu esa payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning shippagi. Bu yerda bosh barmoq turgan. Mana bu o'rtadagi bog'i tavon tarafi tuyaning terisidan tikilgan. Mana bular yosiman gullari. Shippakni quruq ushlab turish uchun solib qo'yilgan. Gullar yiliga 2 martadan yangilab turiladi. Dunyoda payg'ambarimizning bir juftgina poyabzallari qolgan. Uning bir poyi mana shu. Bu o'ng oyoqniki, chap oyoqniki Istanbulda. Left in Istanbul to Kapim Musa. Ushbu asoratiqalarning Muhammad sallallohu alayhi vasallam va uning ahli baytiga tegishli ekaniga oid aniq hujjatlar bormi? Ular qanday qilib Hindistonga kelib qolgan? Men bu haqda hindistonlik tarixchi olimi Rana Safidan so'radim. These tabarrukat were brought to India by the Mughal kings who had inherited it from Amir Temur. Ushbu muqaddas ashyolarni Hindistonga Boburiy shohlar olib kelishgan. Ularga esa Amir Timurdan meros bo'lib qolgan deyiladi. Amir Timurga esa ushbu tabarruk ashyolarni Sulton Boyozid bergani aytiladi. Ayrim manbalarda buyumlarni Boburiy shohlar Konstantinopol, ya'ni Istanbuldan olib kelishgan haqida yoziladi. Men mazkur ma'lumotlarni Voqiyatul Darul Hukmatul Dehli kitobidan oldim. Kitob Mavlaviy Bashariddin Ahmad Dehlaviy tomonidan 1919-yilda yozilgan. Sir Said Ahmad Xon ham bu haqda o'zining Asarul Sanadid kitobida yozgan. Faqat unda muqaddas ashyolar haqida ma'lumotlar berilmagan. Faqat bu ashyolarning mavjudligi borasida aytiladi. In the reign of Aurangzeb Alamgir, these tabarrukats were given to the Aurangzeb Olamgir davrida ushbu muqaddas ashyolar Jome masjidga berilgan va shu yerda saqlangan. Boburiylar hukmronligi qancha davom etgan bo'lsa, shohlar kelib ularni ziyorat qilishgan. Ayniqsa Meroj kechasida maxsus ibodatlar tashkil qilingan. Hozir ham ushbu muqaddas ashyolar ziyorati jamoatchilik uchun ochiq. Ammo islom olimlari barchasi ham bu kabi buyumlar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga tegishli ekaniga oid da'volarga ishonishmaydi. Ayrim din olimlari bu iddaolar kuchli ilmga asoslanmaganini aytishadi. Shunday esa-da asrlar davomida podshohlar ham qo'lma-qo'l qilgan, ko'z qorachiqlaridek saqlagan muqaddas Qur'on nusxalari hamda tabarruk sanalgan buyumlarni bir bora ko'rish va ko'zga surtish uchun yiliga ming-minglab insonlar ushbu dargohga tashrif buyuradilar.
Mana bu Kanada bosh vaziri Justin Trudeau'ning imzosi. U osori atiqalarini ko'rish uchun o'tgan yil kelgan edi.